Bir ayol turmush o'rtog'ini tekshirmoqchi bo'pti-da. Turmush o'rtog'i ishdan kelishiga yaqin ortig'i bilan yashay olmasligini, muhabbati ado bo'lganini va uyini tashlab ketganini ifodalovchi maktub yozibdi. Maktubni xontaxtaning ustiga qo'yib, turmush o'rtog'i nima qilishini tomosha qilish uchun shkafni ortiga berkinibdi. Turmush o'rtog'i kelib, maktubni ko'rib, uni o'qib bo'lgach, u ham bir maktub yozib, xontaxtaning ustiga qo'ydi va ortidan raqsga tushib, juda xursand kayfiyatda kimgadir qo'ng'iroq qildi. "Alo, gulim, qalaysan? Senga xush xabarim bor. U uyni tark etibdi. Ortiq oramizda hech qanday monelik yo'q. Hozir tezda oldinga boraman", deya shoshilgancha uydan chiqib ketibdi. Shkafni ortiga yashiringan ayol juda ham mahzun, ko'zlaridan shashqator yoshlar oqizgancha tashqariga chiqdi va er yozgan maktubni o'qidi. Maktubda shunday so'zlar yozilgandi: "Oyoqlaring ko'rinib turibdi-ku, Humayro. Choy damlab tur. Men mashinadan ovqatni va shirinliklarni olib kelaman", degan ekan. Bir ayol